Mas'uliyatli, mehnatkash va goroskopning faxri. Bu kimlarga xos xususiyatlar? Albatta tog' echkisi burchlariga. Assalomu alaykum sevimli tog' echkisi burchlarim. Men Mila Davletova va bu sizning 2021-yil fevral oyi uchun munajjimlar bashoratingiz. Oylik goroskoplaringizni va har xil g'aroyib videolarimni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'lib qo'ying. Klass bosishni unutmang. Aziz do'stlarim, avvalambor videolarimni ascendent burchingiz bo'yicha ko'ring. Agar ascendentingizni bilmasangiz, mening natal karta va ascendent haqidagi videomni ko'rib bilib oling. Ascendent burji bo'yicha goroskoplar to'g'riroq bo'ladi. Agar uni bilmasangiz, unda quyosh burjingiz bo'yicha ko'ravering, chunki ular bir-birlarini to'ldirishadi. Aytgancha ko'pchilik buni so'rayapti. Ascendentimni bilib bering, astrologik maslahat bering deyishadi. Siz uchun hozircha maqbul narxda astro konsultatsiya xizmatini berishni boshladim. Bu haqda kanal haqida degan joyda barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Endi prognozimizni davom etsak. Sevimli tog' echkisi burchlarim, fevral oyida sizni nimalar kutmoqda? Bir ko'rib chiqaylik, marhamat. Fevral oyimiz 6 ta planetaning bir burchda yig'ilishi bilan kirib keladi. 10 ta planetadan 6 tasi Qovg'a burjida to'planishadi. Bu siz uchun ikkinchi uy bo'ladi. Daromad manbai, mablag'lar, daromadlar va qadr-qimmatdir. Quyosh va oy yog'dular hisoblansa-da, astrologiyada biz ularni planeta deb ataymiz. Venera, Merkuriy, Quyosh, Oy, Yupiter va Saturnning bir joyda yig'ilishi steliumi bo'ladi. Shunday ekan, sizni diqqatingizni kuchli darajada ushbu mavzularga qaratishga majbur qilishadi. Bu sizning pul sektoringizdir. Bunda daromadlaringiz bilan bog'liq yoqimli hodisalar yuz beradi va siz o'zingizni juda baxtli his qilasiz. Lekin ushbu oyda yangi ishlarni boshlash tavsiya etilmaydi. Faqat allaqachon boshlagan ishlarni yaxshilash va o'zgartirish mumkin. Demak, 30-yanvar kuni Merkuriy retrograd holatga o'tadi va 21-fevralgacha orqaga harakatlanadi. Merkuriy sizning ikkinchi sektoringizda, daromad manbai, mablag'lar, daromadlar va qadr-qimmat uyida to'xtab, orqaga harakatlanadi. Bunda daromadlar yoki ishingiz bo'yicha rejalaringiz o'zgarishi mumkin yoki rejalar to'xtab qolishi, kechikishi mumkin. Shuning uchun ushbu davrda qolib ketgan ishlarni tugallash mumkin yoki ishlarni qaytadan ko'rib chiqish, takrorlash yoki o'zgartirish kerak bo'ladi. Balki ishingizni o'zgartirasiz, oldingi ishga qaytasiz yoki oldingi ish joyingizdan hamkasbingiz qo'ng'iroq qiladi va sizga biror fikr va ideyalarni beradi. Chunki Merkuriy orqaga o'tmishga qaramoqda. Agar sizga yangi bir ishni taklif qilishsa va sizning bunga ehtiyojingiz bor bo'lsa, unda dokumentlarni rasmiylashtirsangiz 21-fevraldan keyin imzolashingizni tavsiya etaman. Chunki Merkuriy retrogradligida imzolasangiz, keyin nimadir sodir bo'lishi va pushaymon bo'lishingiz mumkin. Masalan, pulini ola olmaysiz yoki sharoitlar sizga to'g'ri kelmaydi yoki va'dasida turmasliklari mumkin. Shuningdek, endi sizning eski qarzlaringizni qaytarishlari mumkin yoki siz o'zingiz qarzlaringizni to'laysiz, kreditni yopasiz. Ushbu davrda ishingiz bo'yicha tajriba va malakalaringizni oshirishingiz mumkin. Demak, Merkuriy retrogradligida 3 hafta mobaynida umuman hech qanday muhim hujjatlarni imzolamang, qimmatbaho xaridlar qilmang, operatsiyalar qilmang. Lekin agar shoshilinch bo'lsa, majbur qildirish mumkin. Ayniqsa plastik operatsiyalarni qildirmang. Yaxshisi mart oyiga qoldirgan ma'qul. Texnika jihozlarini, kompyuter, telefon yoki elektronik uy jihozlarini sotib olmang yoki cheklarni saqlab qo'ying, chunki keyin pushaymon bo'lishingiz mumkin va uni qaytarib topshirishingiz va o'zgartirishingiz mumkin bo'lsin. Aytgancha, ushbu davrda biz unutuvchan bo'lamiz, xatolar qilamiz. Shuning uchun telefon va kalitlarga ehtiyot bo'lamiz, chunki yo'qotib qo'yish ehtimoli kuchayadi. 2-fevral kuni Venera ham 2-uyga, daromad manbai, mablag'lar, daromadlar, qadr-qimmat sektoriga kiradi. Bu juda ham ajoyib holatdir, chunki Venera doim sevgini, go'zallikni, pullarni va yoqimli xabarlarni olib keladi. Bunda sizga moddiy foydalar, daromadlar, yangi ish taklifi kelishi mumkin yoki pul haqida chiroyli xabar keladi. Pul topish haqida sizga ideyalar kelishni boshlaydi. Balki sizga qimmatbaho sovg'a berishadi yoki pul sovg'a qilishadi. Bilmayman, balki sizga telefon, kompyuter yoki taqinchoqlar sovg'a qilishadi. Shuningdek, siz ovqatlanish tarzingizni o'zgartirasiz. Lekin shirinliklarni ko'p iste'mol qilmang, chunki Venera shakarni ham timsol etadi va bunda shakaringiz oshib ketmasin. 10, 11, 12 fevral kunlari Venera Yupiter bilan 2-uyingizda birlashadi.
Bular judayam ajoyib kunlar bo'ladi, chunki Venera kichik baxt bo'lsa, Yupiter katta baxtdir. Ular sizga o'z sovg'alarini berishadi. Ushbu kunlar yaxshi niyatlaringizni qiling, ular amalga oshishi mumkin. Bu kamdan kam sodir bo'ladigan hodisa. Ba'zan menga yozishadi, niyatimga yetdim Mila opa deyishadi. Ha, mo'jizalarga ishonmaydiganlarda mo'jizalar bo'lmaydi chunki. Bunda sizga farzand ko'rish xabari kelishi mumkin yoki sizning qadr-qimmatingiz ortadi. O'z qadringizni, qiymatini bilasiz. Shuningdek, siz mahsulotlaringizning yoki xizmatingizning narxini oshirishingiz mumkin. Balki biron bir yutuqlar bo'ladi. Venera va Yupiter katta omadni olib keladi. Ushbu kunlar Yupiter sizga omadni, rizq-ro'zni va barakasini beradi. Ehtimol sizga qarzlarni qaytarishadi yoki sizga qimmatbaho sovg'a berishadi. Masalan, telefon, kompyuter sovg'a qilishadi, kim bilsin. 11 fevral kuni yana ushbu ikkinchi uyingizda daromad manbai, mablag'lar, daromadlar, qadr-qimmat sektorida yangi oy chiqadi. Quyosh va oy birlashadi va yangi oy, yangi energiya tug'iladi. Bunda sizga biror g'oyalar keladi, yangiliklar, boshlang'ichlar bo'ladi. Aftidan bu yangi ish bo'lsa kerak yoki yangi loyihalar keladi. Balki agar sizning biznesingiz bo'lsa, yangi sohalarga ham yo'nalasiz. Xullas, bu sizning daromad manbaingiz bilan bog'liq bo'ladi. Chunki sizning daromadlaringiz endi yaxshilanishi kerak. 17 fevral kuni Saturn va Uran bir-biriga 90 gradus burchakda turishadi. Bu qiyin holatni bildiradi. Saturn 2-uyingizda, pullar va daromadlar uyida va Uran 5-uyda, farzandlar va shaxsiy biznes uyida turibdi. Uran kutilmagan hodisalardir. Shunday ekan 17 fevralda shaxsiy ishingiz bilan bog'liq kutilmagan hodisalar ro'y beradi. Balki farzandlar bilan bog'liq bir holat bo'ladi. Masalan, ular uchun o'zingiz kutgandan ko'ra ko'proq pul sarflashingizga to'g'ri keladi. Farzandingizning o'qishiga pul kerak bo'ladi yoki ularga uy olishda puldan yordamingiz kerak bo'ladi. Sevgi munosabatlarida esa sevganingiz sizga uy sovg'a qilishini yoki pul berishini xohlasangiz, sizga rad javobi kelishi mumkin. Ya'ni o'z kuchingizga ishoning. Bu sizga dars bo'lishi mumkin. Saturn bu to'siqlar, cheklovlar, qonunlar degani. Bunda ushbu to'siqlarni yengishingiz uchun bor kuchingiz bilan kurashishingizga to'g'ri keladi. Oldingizga biror to'siq chiqsa, nimadir o'xshamay qolsa, demak bu mening taqdirimda yozilgan ekan deb qo'l qovushtirib o'tirmang. Agar sizning aniq maqsadingiz bo'lsa, sizga bitta darvoza yopilgan bo'lsa ham, hali 9 ta darvoza bo'lishi mumkin. Harakat qiling, urinishdan to'xtamang. O'shanda siz albatta niyatingizga yetasiz. 17 fevralda hali birinchi to'siq bo'ladi va bu yil bo'yi 3 marta takrorlanadi. 17 fevral kuni, 14 iyun kuni va 3 marta 24 dekabr kuni ushbu masalangiz takrorlanadi. Shu sababli ushbu kunlarni kuzating nimalar bo'larkin, chunki ular yana takrorlanadi. Saturn davlatni timsol etadi, balki biror qonun chiqadi va siz unga mos shaklda davom etishingiz kerak bo'ladi. Sizga imkon beriladi va siz o'zingizga ishonmasdan, muammoni hal qilmasangiz, fursatni qo'ldan boy berishingiz ham mumkin. Bu balki aynan sizda emas, butun dunyo bilan bog'liq holat bo'lishi ham mumkin. Masalan, dunyoda nimadir o'zgaradi va insonlar bunga qarshi chiqadi. Biror to'polon yoki isyonkorlik bo'lishi mumkin. Saturn cheklab qo'yadi, tinglashga majbur qiladi. Uran esa erkinlikni, qutulishni istaydi, bo'ysunmaydi. Shuningdek, agar kim bilandir tanishib, sevgi munosabatlarini o'rnatmoqchi bo'lsangiz, oldingizga katta to'siqlar chiqishi mumkin yoki uzoqqa cho'zilmasligi mumkin. Lekin bu sizning qadringizni pasaytirmasin, o'z qadringizni biling. 19 fevral kuni Quyosh sizning 3-uyingizga ta'lim, muloqotlar, aloqalar, qisqa sayohatlar, opa-singil aka-ukalar, qarindoshlar, texnika va transport sektoriga kiradi. Bunda yoqimli suhbatlar va uchrashuvlar bo'ladi. Insonlar bilan oson kelishib olishingiz mumkin. Biron bir hujjatlarni imzolaysiz yoki imtihonni yaxshi topshirasiz. Quyosh ta'lim mavzularingiz yoki axborot vositalari bilan bog'liq mavzularni yoritadi. Bunda o'zingizni ommaga e'lon qilishingiz mumkin. Balki ko'chasiz yoki qisqa sayohatga chiqasiz. Shuningdek, Quyosh bizga hurmat qilishimiz kerak bo'lgan insonni bildiradi. Ehtimol opa-ukangiz bilan uchrashuv bo'ladi. Agar siz avtomobil sotib olmoqchi bo'lsangiz, endi tanlashni boshlashingiz ham mumkin. 21 fevral kuni va nihoyat Merkuriy to'g'ri harakatiga o'tadi va barcha cheklovlar, kechikishlar va xatolar to'xtaydi. Barcha xaridlar va muhim hujjatlar bilan bog'liq cheklovchi muddat endi tugaydi. Pul bilan bog'liq mavzular yuzaga keladi. Lekin 21 fevral kuniga barcha muhim ishlaringizni rejalashtirmang, chunki bu juda qiyin kun bo'ladi. Xaridlar qilishga shoshilmang va samolyotni ham boshqa kunga rejalashtiring. Operatsiyalarni ham rejalashtirsa bo'ladi endi, lekin yaxshisi mart oyiga qoldirgan
qilganingiz ma'qul, ehtiyot shart. Go'zallik uchun botokslarga ham 5-6 kun shoshilmang. 26 fevral kuni Venera 3-uyingizga kiradi. Venera doim sevgini, go'zallikni, pullarni olib keladi. 3-uy muloqotlarni bildirganligi uchun ta'lim, kurslar va kasb-hunarlar haqida suhbatlar bo'ladi. Imtihonlarni yaxshi topshirasiz. Venera tanishuvni, uchrashuvni va quvonchni ham olib keladi. Balki siz yangi do'stlar orttirasiz. Yangi bir inson bilan tanishib, orangizda sevgi paydo bo'lishi mumkin. Shuningdek, sizga internetda mashhurlik kelishi mumkin. Qo'shnilar bilan do'stona suhbat bo'lishi mumkin yoki siz yoqimli bir qisqa sayohatga chiqasiz. Pluton planetasi sizning burjingizda turibdi va hali 2024-yilgacha shu yerda turadi. Pluton bosim beruvchi, transformatsiya, ya'ni o'zgartiruvchi va hayotiy saboq berib ketuvchi planeta. Afsuski, barcha tog' echkilari hozirda hayot sinovlaridan o'tmoqda. Ko'pchiligi o'tishdi ham, chunki Pluton 2008-yildan beri sizning burjingizda turibdi. Endi u deyarli tog' echkisi burjidan chiqmoqda va 2024-yildan e'tiboran butunlay chiqib ketadi. Demak, fevral oyida Pluton kimlarga ko'proq bosim beradi? Agar sizning ascendentingiz 25-26 gradus tog' echkisi burji bo'lsa yoki tug'ilgan kuningiz 16-17 yanvarda bo'lsa, sizga kuchliroq ta'sir qiladi. Pluton davlat organlarini timsol etadi, balki sizga qandaydir bir bosim bo'ladi. 27 fevral kuni sizning 9-uyingizda chet el, sayohatlar, oliy ta'lim, yuridik hujjatlar, sud masalalari sektorida to'lanoy yuzaga keladi. To'lanoyda doim vaziyat oydinlashadi, kulminatsiya bo'ladi va oxirgi nuqta qo'yiladi. 9-uy hayotning mazmunini bildiradi. Bu ma'naviy, ruhiy va diniy uydir. Oliy ta'lim masalalari yuzaga keladi. Balki o'qishni tugallaysiz, diplom olasiz yoki endi qaysi o'qishga kirishga qaror qilasiz. Balki siz qaysi universitetda ta'lim berishda bir qarorga kelasiz. Shuningdek, endi sizning kitobingiz, maqolangiz chop etiladi. Chet el, sayohatlar, chet elliklar bilan munosabatlar, ta'lim mavzulari, chet tillari va sud masalalarida vaziyat oydinlashadi. Muhim bir imtihonning natijasi keladi. Balki propiskalar, vizalar yoki yuridik ishlar bilan bog'liq bir natija keladi. Sud qarori ham chiqishi mumkin. Chet elga ishga yoki o'qishga ketishingiz, sayohatlaringiz qachon amalga oshishi mumkinligi borasida vaziyat oydinlashadi yoki chet elga ketasiz. Balki boshqa millat vakili bir inson bilan tanishasiz. To'lanoy doim juda his-tuyg'uli kechadi. Agar chet ellik bir inson bilan munosabatlaringiz bo'lsa, unda kulminatsiya bo'lishi mumkin. Ehtimol sizning chet elliklar bilan biznesingizda o'zgarishlar bo'ladi. Biznesda chet elga ochilish bo'lishi mumkin yoki siz chet tilida blog yozishni boshlaysiz. Mana shunday fevral bo'lishi kutilmoqda, sevimli tog' echkisi burchlarim. Endi siz bo'yningizga olgan zimmangizdan, mas'uliyatlaringizdan biroz bo'lsa-da qutulib, o'zingizga e'tibor qaratishni boshlaysiz. Menga kommentariy yozadigan va doim meni qo'llab-quvvatlaydigan tog' echkilarim, men sizni yaxshi ko'raman. Sizga doim salomatlik va muvaffaqiyat yor bo'lsin. Ko'rishguncha.